Assalomu alaykum, Sanjar Begus kanali obunachilari. Bugun 8-oktyabr, juma kuni, hammani juma ayyomi bilan tabriklaymiz. Bugun Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidan syomka olib boryapmiz. Videolarimiz yoqsa, like bosib, shu Sanjar Begus kanalini qo'llab-quvvatlab, podlisya qilib turasizlar degan umiddamiz. Sanjar Begus safar degan safarlar bexatar bo'lsin. Demak boshladik. Mana shu sirimiz sotilar ekan. Ikkinchisiga bo'g'oz, 7-8-oy g'otdi. 4 tish. 1-chi bolasida 16 litrgacha sut bergan, eng kam 14 taga tushgan. Bola uje qo'lga kelib qoldi. Jamoalxonada yotgan uchun jechchani. Chiq ko'rinishroq bo'lib turibdi. Oq yelin. Hammasi o'skalashlaydi. Keyin shu qatorda mana shu buzoqchalar ham sotiladi. Xonajin hammasi. Bu mana shu hozirgi bo'g'onizning birinchi bolasi. Mana u xonajin. Bular ham sotiladi. Bularning onasi ham molxonada turibdi. Ular katta narsa ular ham. Ular ham xonajin. Bizcha yorug'ni bu quyosh ta'sir qilyapti. Bular ham xonajin, bular ham sotiladi. Mana onalarni sotib yubordik. 2 oylikdan bo'g'ozida o'zimizga qo'shnilar olishdi. Endi bolalarni sotamiz. Onalar narada turib mana. Mana hozir yaqinroqdan ham olib ko'rsatamiz. Demak, bu qorasini 4 million kelishadigan joyi bor, buni 5 million kelishadigan joyi bor. Mana uni 5,5 million kelishadigan joyi bor. Hammasi xonajin, tanjon, soy yoshirga emlovlar qilingan. Sirimizga keladigan bo'lsa, 17,5 million deyapmiz, kelishadigan joyi bor. Tanjon, soy, hamma prifkalar emlovlar qilingan. Demak, mana shu novosimizdan qochgan. Uchala sirimiz ham. Bu ham sotiladi, ishqbozlari bo'lsa. Bu mana uni qorani bolasi, onasi. Onlar egali 5 millionli diganimiz donasi shu. Ulardan qo'shlarga sotdik. Joylar tayyor olmasak ham bir 10 kun bir hafta boqib berishga kelishib qoldik. Yaxshi naqta mollik uchun qiziqib olishdi. Mana orqalari ham. 4 burchak, 4 tan shu. Doholasa 3 oydan o'tdi. Xudo uyaltirmasa bo'g'oz. Uchodan keyin bilinar ekan anig'i. Bu ikkov bu hali qora buzoqchan bolasi. Onasi bu o'rtadagini. Oq ko'proq onasi. Ular ham 14-ta, 15-ta sut bergan. Ular qondagilar ana shu 7 oydan o'tgan bo'g'omiz bolasi mana shu ovozdan qo'shgan. Bu taxminan 1.45-1.50 ga boradi. Men bu ham barobar. Kichik qillig'icha to'g'ri. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Nomerimiz 91-117-8747. Sanjar Begusga omad. Like'ni bosaverasizlar. Yana sementallarimiz bor, ularni chiqarib beramiz. Ishlanga omad, aloqaga chiqib o'rasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.